So'nggi vaqtlarda ko'p davlatlarda yer silkinishlari kuzatilmoqda. Bunday favqulodda vaziyatlarda insonlarning to'g'ri harakatlanishi va vahimaga tushmasdan nimalarga e'tibor berishi muhim masala hisoblanadi. Shu bois Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan poytaxt bo'ylab aholini zilzilaga tayyorlash haftaligi doirasida favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatlari bilan amaliy taktik mashqlar tashkil etilmoqda. Navbatdagi tadbir Uchtepa tumani Diyorobod mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib o'tdi. Unda shartli ravishda zilzila sodir etilganligi bo'yicha barcha favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatlarining harakati ko'rib chiqildi. Shu tariqa zilzila sodir bo'lgan hududga maxsus vazifalar bo'yicha Respublika qutqaruv markazi, tezkor guruhi va kinologiya xizmat itlari, robototexnika va uchuvchisiz aviatsiya xizmati xodimlari qutqaruv ishlariga kirishdi. Qutqaruv davomida maxsus tayyorlangan itlar yordamida beton konstruksiyalar ostida qolib ketgan insonlarni topib, zilziladan talofat yetgan binolardagi portlash xavfiga ega bo'lgan zaharli gaz balonlarini ehtiyotkorlik bilan olib, xavfsiz hududga o'tkazildi. Qutqarib qolingan fuqarolarni tibbiyot palatkalariga joylashtirib, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish ishlari bajarilishi bilan birga, og'ir ahvolda qolgan fuqarolarni voqea sodir bo'lgan joydan tez tibbiy yordam avtomashinalarida olib ketildi. Shuningdek, qutqarib qolingan chorva mollarini va barcha jonzotlarni maxsus joylarga joylashtirish va evakuatsiya ishlari amalga oshirildi. Barcha qutqaruv ishlari bilan bir qatorda zarar yetgan hududlarda hudud gaz ta'minot, hudud elektr tarmoqlari, tuman suv ta'minoti tomonidan zudlik bilan avariya sodir bo'lgan joylarni ta'mirlash va tiklash ishlari boshlab yuborildi. Tadbir yakuni bo'yicha yo'l qo'yilgan kamchiliklar atroflicha muhokama qilinib, kelgusida bunday o'quv mashqlari barcha tumanlarda o'tkazilishi hamda favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatlari harakatlari yanada tezkorlik bilan bajarilishi uchun ularni ko'nikmalari mustahkamlanishi belgilab qo'yildi.